Sevimli kanalingizda siz kutgan film. Urush boshlandi. Biz esa mutlaqo qurolsizmiz. Direktor Fury, navbatingiz keldi. Siz ularni taniysiz. Endi ular birgalar. Shunday nochor kimsalarni himoyaga chorlab, nimaga erishmoqchisiz? Seni sharofating bilan chuqur iztirobdaman. Biz jamoa emasmiz. Biz portlashga tayyor turgan bombamiz. Bu safar ularga g'oliblik nasib bo'larmikan? Bu esa faqat bizda. Biz bunga tayyor emasdik. Qasoskorlar. Do'stlarim, mehmonni qarshi oling.